Assalomu alaykum, qizlar, hammaga. Bugungi obrazimni sizlarga yana bir bor ko'rsatmoqchiman. Total green, ya'ni total yashil. Ichimda ham yashil bluzka. Полный 100% My Image'dan. Ro'mol, sumka, tufli. Hozir tuflini ham ko'rsataman. Yashil bu ham, ana, темно-зеленый, изумруд. Каблук i judayam удобный. Yerda yurgandek, mana yerda turgandek turibman hozir, to'g'risi. Kostyum shimimizdan bor, bluzkamizdan bor, sumkamizdan bor. Ro'molni точный nusxalari har xil, aynan shu nusxa bormi, yo'qmi, bilmayman, lekin har xil nusxalilari bor ro'molli ham. Kostyumni narxlarini ham, bluzkani narxlarini ham qiziqqanlar uchun qizlarimiz aytishadi. Mana, anaqa qilib hozir gapga borib keldim. Bundoq qilib qo'yay. Gapga borib keldim hozir.